Janubiy Koreyalik Hang Mikou ismli model yuz terisining haddan tashqari sezuvchan va mayilligi uchun bir dugonasining tavsiyasi bilan plastik operatsiya qildirishga qaror qiladi. Vrachlar qilgan muolaja esa uning ko'nglini to'ldirmaydi. Keyin u yuz terisining ichiga o'simlik moyini quyishlarini so'raydi. Buni rad etgan shifokorlarga o'zicha baqirib, o'simlik moyini yuz terisining ichiga o'zi yuborishga qaror qiladi. Natija esa dahshatli tus olib, hozirgi kunda Hang Mikou plastik xirurgiyaning qurbonlar reytingida dunyoda birinchi o'rinda turadi. Shu kabi turli ichimliklarga oid siz zerikmaydigan ma'lumotlarini turfa olam bugungi videorolik orqali sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Sharqiy Afrikadagi aborigenlar ham pivo ishlab chiqarib, uni iste'mol qilishni bilarkan. E'tibor bering, aborigenlar pivoni banan mevasidan olishgan ekan. Bu ma'lumotni bilmasligingiz aniq albatta. Qimmatbaho vino butilkasiga yozilgan sana, diqqat qiling, vinoni butilkaga solingan yilini emas, vino ishlangan uzum hosilini qaysi yil yig'ib olinganini bildirar ekan. Shampan vinosining butilkasi ichidagi bosim tasavvur qiling, avtomobil kameriga beriladigan bosimdan 3 marta katta bo'lar ekan. Statistik ma'lumotlarga qaraganda 1906-yildagi San-Fransiskodagi zilziladan keyin 56 million litr eng qimmat vino zaxirasi yo'q bo'lib ketgan ekan. Bu paytdagi Amerikaning prezidenti Theodore Roosevelt esa "Eh, nima, endi arzon vino ichamizmi?" degan ekan. Olimlarning aniq tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, Amerika Qo'shma Shtatlarida har hafta shanba kuni shu darajada ko'p pivo ichilarkanki, bu pivo bemalol katta bir stadionni pivo bilan to'ldirib, basseyn qilishga yetar ekan. Dunyoda birinchi pivo tayyorlashni bilgan xalq bu shumerliklar hisoblanib, bu ma'lumot tarixiy yozma ma'lumotlar orqali bizgacha yetib kelgan. Endi fakt, shumerliklar pivo tayyorlash retseptini eramizdan avvalgi 4000 yillikda ham bilishgan ekan. Mark Twainning qiziq gaplaridan biri. Bir bakal pivoda ham, bir yunka viskida ham alkogol taxminan bir xil. Shunday ekan, men viski ichaman. Oshqozonim ham uncha qiynalmaydi. Yer yuzining 8 million gektar yerida vino tayyorlash uchun yetishtiriladigan uzumlar o'stiriladi. Alkogolli ichimlikka o'ta mukkasidan ketgan va chol va dengiz romani uchun Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan Ernest Hemingway umrining so'nggi yillarida faqat og'irroq ichimlik, u ham bo'lsa viski bilan konyak ichgan ekan. Uning shogirdlarining gapiga qaraganda, u kunning qaysi payti bo'lishidan qat'i nazar ichishdan bosh tortgan emas. Dunyoning eng ommaviy dinlaridan biri Islom dinini qabul qilgan Mike Tysondan nima uchun bunday qilganini so'rashganda, u shunday degan ekan: "Men ilgari qamoqqa faqat alkogolli ichimliklar ichib, keyin kimlar bilandir janjallashganim uchun tushganman. Islom dinidan mas qiladigan ichimlik qat'iyan man etilgan. Bu menga juda yoqdi." Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangi va siz zerikmaydigan ma'lumotlar oldinda.